Assalomu alaykum do'stlar. Sof savdo internet magazinida soch soqol chiqaruvchi, semirtiruvchi, ozdiruvchi va gijja qurtini davolashga, prostata shamollashdan davolovchi mahsulotlar va ichki organizmda kasalliklarimizga shifo bo'luvchi mahsulotlarimiz bor. Bu mahsulotlarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, sof savdo internet magazin do'konlariga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda seminar qulash. Agar sizlar Rossiyada boshqa shaharlarda bo'ladigan bo'lsangiz, через pochta orqali ham yetkazib beradi. Videoning ostida nomerlarimiz bo'ladi, shu nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu vesselamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Dunyoda hamma bir-biriga aql o'rgatadi. Bir-biriga yo'l ko'rsatadi. Unday qil, bunday qil deydi. Kimlarga gapga quloq solish kerak, kimlarga solmaslik kerak, musulmon odam albatta yaxshi biladi. Musulmon odamning hayotida qanaqa ish bo'lsa, birinchi musulmonni beradigan savoli shu ishga Alloh nima degan? Shu ish haqida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima degan? Shu savolni berish kerak. Bir ish qilmoqchi bo'lsa, odamlar qanaqa qilib qilyapti o'zi bu to'yda? Ha? Iftor qilyapti, siz o'zi qanaqa qilyapti odamlar deb turib, bizni birinchi o'lchovimiz nima? To'g'rida, insof bilan aytaylik, odamlar nima? Robbingizga qasamki, ular dedi Alloh taolo. O'rtalarida paydo bo'lgan ishlarni, hukmini Alloh va Rasuliga qaytarmagunlaricha Alloh va Rasuli chiqarib bergan hukmga bo'yinsunmagunlaricha va bo'yinsunganlaridan keyin qalbida g'illag'ashlik qolmagunicha iymoni komil bo'lmaydi. Ya'ni bizni tilga o'girsak, problema chiqadi. Yechimni Allohdan so'rasa iymonli bo'ladi. Shular bilanmi yo'q? Bo'yinsunsa yana iymonli bo'ladi. Shularmi yo'q? Bo'yinsunib ham tamomiy qalbida bir xotirjamlik bo'lishligi kerak. Xo'p deb qiladi. Lekin ba'zi ishida norozilik qoladi odam ba'zilarda. Esimizdan chiqmasin. Bizi birinchi beradigan savolimiz hayotda bo'ladigan ishlarga. Alloh nima deydi shu ishga? Rasuli nima deydi? Agar boshidan shu savol bilan ketib, ishda davomida tugiganda ham shu savol bizni qiziqtiradigan bo'lsa, muammo qolmaydi hayotimizda. Insonni saodatli hayot kechirishligi o'ziga bog'liq. Telefonni ko'rsatib aytar edim. Shu shapaloqdek tomonni ko'rsatib turib, mana telefon desa, mana shu telefon deb qabul qiladi. Ikkinchi odamga faqat mana tomonni ko'rsatib turib, telefon shu desa, telefon deb kichkina narsani tushunadi. Endi mana shu telefon degan buyumga qaysi tomondan qarashga bog'liq. Hali aytadi, stakanni yarmi bo'sh emas, yarmini to'ldir deb qarasangiz xursand bo'lasiz. O'zi yarim stakan suv. Bu hayotga siz bilan bizni qarashimizga bog'liq. Birinchi sabab, saodatli hayot kechirishlikning birinchi sababi. Fikr qil, shukr qil. Ma'nosi shuki, Alloh taolo siz bilan bizning ustimizdagi juda ko'p ne'matlari bor. Bularga qaramaymiz, bularni ko'rmaymiz, fikr qilmaymiz, shukr ham qilmaymiz, norozi bo'laramiz. Odatda siz bilan biz o'zimizda yo'q bo'lgan narsalarni ko'ramiz. Bor bo'lgan narsani ko'rmaymiz. Adashmadim. Biz o'zimizdagi yo'q narsani ular ko'ramiz. Bor narsani ko'ra olmaymiz. Ononim yo'q, mononim yo'q. Ha nimalaring borligiga qaraginda, sendagi yo'q narsadan ko'ra bor narsa ko'proq. Va in ta'uddu ni'matallohi la tuhsuha. Agar Allohning ne'matlarini sanasangiz, sanog'iga yeta olmaysizlar. Haqiqatan inson zoti o'ta zolim va juda noshukurdir. Innal insana li robbihi lakanud va innahu ala zalika lashahid. Inson parvardigorga nonkor, noshukur, yana o'zi guvoh bunga. Insonning sog'ligi, yurtida tinchligi, yeydigan ovqatini bor bo'lishi, kiyimini borishligi, suv, havodi borligi kichkina narsalarmi? Mana ko'rdik-ku, tinchlik yo'q bo'lsa, qolgan hech qaysi ne'mat ikki pulga arzimas ekan. Tinchlikda o'tiribmizmi? Inson bu narsani sezmaydi. Butun imkoniyati qo'lida, lekin inson bu narsani ko'rmaydi. Wasbaga alaykum ni'amahu zohiratan va batina. Va sizlarga barcha zohiriy va botiniy, ya'ni moddiy, ma'naviy ne'matlarni komil qilib berganini ko'rmadinglarmi? Ko'zimiz ko'rayotgan ne'mat ham bor, ko'rmayotgan ne'mat ham bor. Jasadimizning ichida qancha ne'mat borligini bilamizmi? Bitta hojatga bemalol borib, bemalol davo qilib kelishligingiz qanaqa ne'matligini bilasizmi? O'sha bavulni chiqa olmay qiynalayotgan odamning holini ko'rganingizda, uni ko'ziga dunyo qorong'i bo'lib ketganligida, salom bergan odam ham ko'rmaydi, salom bergan odam eshitmaydi, to ana shu bavulini quvug'ini bo'shatuvgacha qanaqa azobda turganligini ko'rib turib, Allohga shukr.
Ko'pchilik bandalarni balolagan balo bilan meni balolamayapti. Xudoga shukr. A siz chachis to'kilayotganini g'amini qilyapsiz. Yo, semirib ketayotganingiz, ozib ketayotganingiz odamlar siyolmayapti. Ana shu podshohlar rivoyati, bir piyola suvni oldida dunyoda bo'lgan hech narsa yarzimas ekan. Nasihat qiling menga deb vazirga aytayapti vaziri. Taqsir, sahroda qolib o'lishga yaqin bo'lsangiz, bir piyola suv uchun nima ezib berardingiz desa, mulkim yarmini berardim. Ha xo'p, suvni ichdingiz. Endi chiqmay qoldi. Uni chiqarib olish uchun nima ezib beradi desa, mulkim ikkinchi yarmini berdi. Demak, bir podshohning saltanati bir piyola suvni kirib ichimizga chiqib ketishini yarzimas ekan. Ko'ramizmi shu ne'matlarni? İki gözümüz, iki kulağımız, tilimiz, iki labimiz, kolumuz, ayağımız borligi. Hazakam narsami? Fabi ayyi ala'i robbikuma tukazziban. Bas parvardigoringizni qaysi ne'matlarini yolg'on deya inkor qila olursiz? O'zi odam o'rnidan turib ikki oyog'i bilan bemalol ishini bajargani borib ketishiga hazakam narsami? Yo, xohlagan ishini ikki qo'li bilan qilishligi. Kim ichida qo'li qayrilib bir gipsda yurgan bir 10-15 kun? Qo'linglar ko'taringlarda, bormi? Eslanglarda shu bitta qo'linglar ishlamaganda hojatga kelganlarda nima o'lgansizlar? Patinkangizni qodashlikni o'ylangiz, yoki shimingizni qodashtirib oling, boshqasini qo'ying. Ikkita qo'limizni toqtirishiga qanaqa ne'mat. Lekin esdan chiqarib qo'yapmiz o'sha qo'limiz qiylangan kunlarda. Odamlar uxlamasdan, yillab uxlamasdan ontarlib to'ntarlayotganda shunday yotib turib, shirin uyquga ko'zimizni ketishligi hazakam narsami? O'zida kim uxlatadi bizni? Alloh uxlatadi, kim uyg'otadi? Hazakam narsami shu? Agar inson uxlamasa o'ladi. Inson uxlaganda organizm tikkalanadi, yangilanadi. Uxlab turganingizdan keyin to'y 1-2 soat, 3 soat uxlasangiz, svej yo'q qolasiz. Uxlamasangiz o'lasiz. Mana shu ne'matdan bormi ustimizda? Nimaga ko'rmaymiz shu narsani? Inson ko'ni kusagan taomni yeb, hazm qilishida olmasdan bemalol chiqarib olishligi hazakam narsami? Yo, chanqab turganingizda zilol suvni muzdekkina maza qilib ichib, "Oh, Xudoga shukr, suv boshqacha narsada" degan paytingizni eslaymi? Yo, Alloh, shuncha ne'mating bor ekan-u, biz farqiga bormas ekanmiz, qadrlamas ekanmiz. Ko'zingizni kuydirib shilqira oqib turib tikanadi muzdek suv. Qarab tamshanib-tamshanib qo'yapsiz. Odamlar kasalligi tufayli yoki yo'qligi tufayli och qolib yuribdi. Arig'imizda suvni qanaqa bo'lib oqayotganligi bizga ne'matlik esimizdan chiqib qolgan. Bilamizmi shu ne'matlarni biz? Bizda karlikdan to'sib turgan quloqimiz bor, bu haqida fikr qilaylik. Ko'rlikdan to'sib turgan ikkita ko'zimiz bor. Terimizga qaraylik, pesmoholikdan omonda. Aqlimizni to'lg'ingini ko'rib turib shukr qilaylik. Agar bizgada bitta ko'zingni o'yib berasan, Uhud tog'idagi oltin beraman desa. Bittasi. Ikki emas, bittasi. Kim ko'nardi? Demak, Uhud tog'idagi oltin bor o'sha sizda. Tuxoma tog'idagi kumushga ikki quloqingni berasanmi desa? Demak, Tuxoma tog'idagi kumush bor. Zahro qasrlar egasi bo'lish uchun tilingni berasan, soqol bo'lasan desa ko'nami deylar? Bu qayerda? Ammo kallamizdagina emas shunchalik katta. Agar bitta qo'lingni kesib berasan, bir sandiq yoqut gavhar beraman desa, rozi bo'lamidik? Shu narsalar bormi bizda? Shunaqa bir ulug' ne'mat ustamiz, bilmaymiz. Mag'zun yashaymiz, g'amgin yashaymiz, umidsiz yashaymiz. Yo'q narsalarimizni ko'ramiz-u, bor narsalarimizni ko'rmaymiz. Va fi anfusikum afala tubsirun. O'zlaringizni, vujudlaringizda, har bir a'zoingizda ishonguvchi zotlar uchun oyat alomatlar bor, lekin bu narsalarni ko'rmaymiz. O'zimiz haqimizda, oilamiz haqida, farzandlar haqida, tinchlik haqida, uy haqida, kasb, do'stlar haqida, sog'lik haqida fikr qilaylikda, shukr qilaylik. Mana shuncha narsa bor bizda. Mana shuncha narsa bor. Alloh taolo fikr qilishlikni, shukr qilishlikni hammamizga nasib qilsin. Ya'rifuna ni'matallohi summa yunkirunaha va aktharuhumul kafirun. Ular Allohning ne'matini tanirlar va keyin uni inkor qilarlar. Ettaga chiqamiz, ya'ni hech narsasi yo'q odamdaqa noshukr bo'lib yashaymiz. Ikkinchi sabab. O'tgan ish o'tdi, ketdi. O'tmishni eslab, u bilan ovora bo'lib siqilish, bo'lib o'tgan ishlarni yana yodga olib turib qayg'urishlik ahmoqlik va tentaklik. O'sha paytda mana qilganimda mana bo'lardi, esistikina,
hozir mana shunaqa o'tirmas edim. O'sha paytda gugut olib qo'yganimda pulimga. U o'tdi ketdi. O'tdi ketdi. U o'ldi, ko'mildi, chiridi, ketdi, uni qaytarib bo'lmaydi. Aqlli odamlar hech qachon o'tib ketgan ishlarni kitobini ochib o'qimaydi. Esdan chiqarish zindoniga tashlaydi, beparvolik iplar bilan mahkam balaydi, qaytib yerdan chiqarmaydi. Ustiga nur tushmaydi. Chunki u ish o'tdi, ketdi. G'am qilganingizni orqaga qaytmaydi, qayg'urganimizdan tuzalmaydi, eslab jazoga tushganingiz bilan qaytib oldingizga kelmaydi. Inson agar o'tib ketgan ishlarda soyasida yashasa har kuni, bugungi kuni nihoyatda achchiq bo'lib ketadi. Axir daryoda orqaga qaytishni xohlaymizmi? Bo'lmaydi. Osmondan tushgan suv tomchisini qaytib chiqib ketishini xohlaymizmi? Onani qornidan chiqqan balani qaytishini xohlaymizmi joyiga? Nima? Ko'z yoshni qaytib ko'ziga kirishini xohlaymizmi? Alloh taolo o'tgan ummatlar haqida gapirgan. Tilka ummatin qad xolat. U ummatlar o'tdi, ketdi, tugadi. Agar inson o'tmishni eslab, hadab kechagi kunni gapirib, o'tib ketgan ishlarni g'am bilan yashaydigan bo'lsa, qayg'uga botib qoladi. Hayotini qo'rquv bilan, umidsizlik bilan, xavotir bilan, bezovtalik bilan o'tkazadi. Qo'rqoq bo'lib qoladi. U ketdi, bo'ldi, o'tdi. Sen jasur bo'lganingda ham o'shish bo'lardi ekan. O'tgan ishga o'tmishni ochib daftarini bugun o'qishlik, bugungi kunimizni zoya qilishlik bo'ladi. Omonatga berilgan ozgina vaqtda yo'q qilishga kiradi. Ish bitdi, o'tdi, ketdi. O'tmishni eslab, qaytarib yodiga siqilayotgan odam kimga o'xshaydi, bilasizmi? Nonni pishganini yana tandirga yopishtirmoqchi bo'lgan odamga o'xshaydi. Aralangan to'ponni olib yana aralayman deganga o'xshaydi. Yoki kuyib bo'lgan kulni qaytadan kuydirmoqchi bo'lganga o'xshaydi. Foydasi yo'q bu narsaning. Juda ko'p majlislarimiz bir qismi shu narsa bilan ovora. Eslaysan, mana bo'lgan, o'sha paytda mana qilmaganingda mana bo'lmas. Unday bo'lganida mana bo'lmas. Kerak emas u narsalarda. Insonlar ortga qarab o'girilmaydi. Shamol oldiga esadi, suv oldiga qarab harakatlanadi, karvon oldiga yuradi. Hayotni sunnatiga xilof ishlamaslik kerak. Kechagi kun o'tdi, ketdi. Baxtli bo'lishning birinchi sharti fikr qilaylik, shukr qilaylik. Ikkinchisi o'tgan ish bo'ldi, ketdi. Uni qaytarib hayotga qaytarmaymiz. Aqulu qawli hadza va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.